Assalomu alaykum, Arzon Chorvani YouTube'dagi obunachilar, obunachilar, mana bundaqa Estonga Breed, Mickey Mouse, Angus, российский порода har turidan kelgan. Yangi savdogar akamizdan kanalimizda birinchi chiqib borishlari 2026-yil obunachilar 23-avgust haftani bozor kunida, dam olish kunida video съёмка larimiz bo'lyapti. Yeb ichishi, qayerga доставка si bor, hamma ma'lumotini olib, xudo xolasa G'iyosbek akamizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. G'iyosbek aka, Yaxshimisiz? Kanalimizda yangisiz. Yangimiz. Xudo xolasa chiroyli qilib qo'yib berasiz. Arzon qilib qo'yib beramiz. Kanalimizda yangimiz, arzon qilib beramiz. Bo'ldi. Necha puldan boshlanadi? Birinchisi 8 milliondan boshlayveramiz. 8 million so'mdan. Qani, ketdik. Mana qora pantera. Qora pantera, to'qol va osti qani? Ostini ko'rsatib qo'ying. Obunachilar, osti ham ideal holatda ekan. Bo'ylari 80 ga плюс ga 80 плюс ga olishaveradi. Yosh oyliklari qo'yib beramiz. Bu 4 oylik. 4 oylik. Keyingisiga. Mana bu shved, qarang. Shved. Obunachilar, haqiqiy orqa коробка deysizlarmi? Hamma joyda kelgan ekan. Ostlari ham ideal. Yeb ichishiga? Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Aha, qayerda доставка si bor? Vodiy bo'ylab доставка ni qilib beramiz. Vodiy bo'ylab доставка si bor. Bu ham yosh oyliklar 4 oylikmi? Bir xil ikki. Ozgina shoxi bor ekan, obunachilar. Buniki to'qol. To'qol Angus varianti. Gibrid shekilli menimcha. Bo'ldi, hamma ma'lumotini aytdik. Eng qizig'i narxida, G'iyosbek aka. Endi yangimiz u ikkoviga 8 million 300 mingdan ikkoviga donasi berishaveradi. 8 million so'mdan deb videoda boshida gapirdingiz. Bor barak. Obunachilar, 8 million so'mdan jupiga aloqa chiqarsa 16 million so'm bo'ladi. Hayır, 16 millionni pastda ish bitadi, telefon qilishsa. Evet, bitiramiz. Telefon qilsa bitiramiz. Telefon Xudo qilishsa xohlasa. Bo'ldi, xudo xohlasa. Keyingilariga. Ikkita shvedimiz bor. Shved. Haqiqiy yo'g'onida, obunachilar. Ostini ham bir ko'rsatib qo'ying. Voy, joning sog' bo'g'in. Mana ikkinchisiga qo'yamiz. Voy, joning sog' bo'g'in. Ikkalasi ham Oq quloq. janaga ekan. Istagan oyoqda. Istagan tuyoqda. Oq tumshuq. Obunachilar, xato kamchiliklari bo'lsa, uzr so'raymiz. Akamiz yangi, birinchi marta chiqishingiz. Birinchisi bu. Birinchisiga xudo xolasa narxlarni yengil qilib qo'yib beradilar. Bo'ylari Bo'ylari 95 плюс olishaveradi. 95 плюс dan. Yosh oyliklari ikkalasini ham Bu yosh oyliklari 5 oy shunaqa atrofida. 5 oy atrofida. Obunachilar, yo'g'onliklarga e'tibor beringlar. Oldi, orqa коробка lari zo'r. 46 54 raqamida xudo xolasa yetib boradi uylarga. Xudo xohlasa, доставка hamma yo'g'i bizni bo'ynimizda. Arqa nuqtalari bonus. Narx, arqa nuqta hamma yo'g'icha olib borib beramiz. Bo'ldi. Narxi Endi donasiga 9 million 300 ming so'mdan. Bit jupiga hop, qancha bo'ladi? 18 million 600 ming bo'ladimi? 18 millionni pastida 200 ming o'tib beramiz 18 ga. Bor bor ekan. Obunachilar, 8 million 900 ming so'mdan aloqaga chiqasizlar, mana bunaqa ko'rinishlarga like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingilarga. Keyingisiga ham shvedimizda, qarang. Voy, joning sog' bo'l. Ko'rsatib qo'ying bular. Obunachilar, haqiqiy zo'ridan mana. Tozalari. Tozalardan. Buni yakka qo'yamiz o'zini. To'qol variantida, obunachilar, stakan tuyoq. Bo'ylari 95 Ha. kelaveradi. Kelaveradi. Aha. Bu yeb ichishiga ham bir hafta garantiyasi bor. Bir hafta garantiyasi men bo'ynimda. Aha. Доставка lari Доставка si vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Aloqaga chiqaverasizlar. Chiqaveradi. Shuni telefon Yosh oyliklari Yosh oyliklar bu 5 oylik. 5 oylik. Shunaqa. Hop, hashaganmidi? Emadiyammi? Yo'q. Yemishiga garantiya yo'q. O'zim haligi ovog'im enasini yonida endi endidan chiqarib oldik-da. Enasini ko'rib, enasi mana endi katta 1.30 1.40 atrofida. Bo'ldi. Buni narxi Qancha maqtaganingiz keragi yo'q. Mol o'zini o'zi maqtayapti. Narxini bitta 9 million 500 ming. 9 millionga o'tib beradiganingizni gapiring. Sizni obunachilaringizga 9 million 200 ming bor ekan. 9 million so'mga tekisga bor ekan. Obunachilar, 9 million so'mga aloqaga chiqasizlar, like tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hamma molni tavsiya qilamiz. Obunachilar, sifat сорт i ideal. Keyingisiga. Keyingisiga mana qarang. Hali arqonga ham tushmagan turib. Arqonga tushmagan, sementalga gibritidan so'ragan obunachilarimizga. Ostlari ham to'rttasi to'rt yerda. To'rt yerda. 20 29 tamg'ada yetib boradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa mana. Bo'ylari Buni ham 95 плюс. Orqa коробка lari ham zo'r ekan, obunachilar. 90 плюс. Плюс da. Yoshayliklari buniki O'sha bir xil ikkovi. Ikkovi bir xil. Narxi boshqa boshqa xolos. Narxi picha bor. Har doimgidek vodiy bo'ylab доставка. Доставка si bepul. Yeb ichish garantiyasi bor. Narxi? Narxiga kelsak 10 million 200 mingcha o'tib beramiz sizni obunachilar. 10 million so'mga yurakdan chiqar, bor baraka. 10 million so'mdan yana tushirib beramiz sizni obunachilar. 10 millionni pastda chiroyli bitadi. Chiroylab tushirib beramiz. Bo'ldi, obunachilar, 10 million so'mga aloqaga chiqasizlar. Endi mana bu katta Zo'rlaridan aka. Ha. Российский порода ga shved gabaritida. Коробка larga e'tibor beringlar, obunachilar. Qonunlar ham o'zi yeb ichish aytib turibdi. Ostini qarang, ha, joning sog' bo'g'ir. Hasha. Kalla g'o'shtlari. Quruq. To'qol variantida, obunachilar. Bo'ylari Bo'ylari 95 plus olishaveradi buni ham. 95 plyusga olishaveradi. Olishaveradi. Stakan tuyoq. Stakan 5 tuyoq. qashqashkilar menimcha. Yo, 4 qashqa ekan. Bu yosh oyliklarini aytib o'tib ketingchi. Bu 5 oydan o'tib qolgan. 5 oy o'tib qolgan, ha. Arqa nuqtalari bonus. Bonusda. Ha. Sizni Narxda. obunachilarga bonus. 10 million 500 mingga savdosi bor. 10 million 200 ming so'm qilib berasizmi? Bari. Bir aka. Obunachilar, 10 million 200 ming so'mga aloqaga chiqasizlar, bittadan laykni bosasizlar. Keyingisiga. Qora pantera. O'zi soni nechta, G'ayrat aka? Soni 14 ta. 14 ta. 9-ga yetib keldimi? Mhm. Ob yosh oyliklarini Qora ko'rsatamiz. Qora pantera. Ostlarini ko'ring. Ostlarini Qora ideya. variantda. Bo'ylari Bo'ylari 1 plusda. 1 plyusda. Stakan tuyoq. Yosh oyliklari Bu 6 oydan o'tib qolgan shunaqa. 6 oydan o'tib qolgan. Buni narxini necha pul qilib berasiz? Buni narxini shu gavdasiga qarab aytaveriga Ha. 11 million so'm savdosi bor. O'zingiz bilib chiroyli qilib o'tib bering. O'zingiz bilib o'tib bering, men so'ramayman. 10,5 ga telefon qilsa. Bir baraga. Obunachilar, yangi savdogar akamiz ham jagar ekanlar. U 100 ming, 200 ming, 200 ming, 300 ming qilib savdo qilyapti. Bitta o'tganda 500 ming so'mdan. Arzonchimiz Ravshanbek yangi chiqdi. Aha. Arzonchimiz arzon qo'yamiz, bizga tezroq haligi bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Sonidan aylansa bo'ldi sizga. Bizga aynalib shu jichcha bichcha ko'p qo'ymaymiz. Ha. U Maqsad soat YouTube'ga chiqarishi. Mana. Bu qarang. Oh boshidan, obunachilar. Voy, joning sog' Bu bo'g'ir. formatda bu qarang. Коробка larga e'tibor beringlar. Turuvlar qaranglar, obunachilar. Haqiqiy ideal holatda. Buni ikkitasini qo'yamiz. Bo'ldi, ikkitasini. Bo'ylarini tas-tas aytib ketaveramiz. Oq kiprigidan, obunachilar. Mana bu keyingisi Eston yuztaligida. Yuztaligidan to'xtab turing, ostini ko'rsataylik. Ko'rsat. Joning sog' bo'g'ir. To'rttasi hammasi фирменный variantidan ekan-a. Bu qarang, ko'r коробка siga pul berishadi-da buni. Коробка. Коробка sini qarang. O'z kallasi ham 1000 dollar shekilli. Ha, bu boqsin. Maza qilishadi. 30 litrdan kam sut bermaydi. Xudo xolasa. Xudo xohlasa. Obunachilar, oyoq qo'llari yo'g'on. Ha, og'rig'isi qancha nima? Gulbodomlari deydimi? Ha, Go'zallaridan. Bo'ylari bo'ylari 1 plusda bular. ikkalasi ham. Ikkovi ham. Yosh oyliklari Yosh oyliklar 6 oydan o'tib qolgan. yeb ichishiga Yeb ichishiga o'sha aytgandek bir hafta garantiya. Arqa nuqtalar bonus. Bonus olib borib berishadi. Vodiy bo'ylab доставка ni qilib berasiz. Narxi? Narxi ikkoviga 24 million. Xayr kami bor. 23 million so'mga nima deysiz? Yo, jichchalik bo'ladi. Endi 1 million so'm ham so'raylikchi. 23,5 ga доставка. Bir baraka. Obunachilar, 23 million 500 ming so'mga 11 million, 11 million 750 mingdan bo'ladimi? Shunaqa bo'ladi. 11 million 700 ming so'mdan nima qiladi? Bir baraka. 11 million 700 ming so'mdan, obunachilar. Oxirgisiga shved Savayskiy ishqibozlariga. Qarang, peshonasini qarang. Uni qarang. O'ynab turishini qarang. Voy, joning sog' bo'l. Turuvlarga e'tibor beringlar, obunachilar. Haqiqiy liderlarida. Bo'ylari Bo'ylari bir plyusda. Bir plyusda tuyoq uchida yuradigan, obunachilar, firmada haqiqiy o'zingiz tanlab, chertib chertib olib kelasizlar. Ketdi, bu maydaligi undaqa olib kelinmaydi. Ertaga buni olgandan keyin ham tarifini beryapmiz-u. Aha. Javob berishi ham bor. Ishqibozchilikqa. Ishqiboz shunda. Ikkalasi teng bitta qo'ylar? Bitta yakka qo'yamiz. Bitta yakka. Bo'ylari, Bo'ylari bir plyusda. yoshliklari, Yashaylar 6 oydan o'tib qolgan. Yeb ichishiga Yeb ichishiga o'sha bir hafta garantiya. Bu narxchi? Narxi endi qimmat qo'ysam bo'lmaydi. Ha. 12 deb bersam bo'lmaydi. Yo'q, 11 million. Savdosini qilib beraman. 11 million so'm. Ha. Sizni obunachilaringizga 11 million 600 ming. 11 million so'm dedingiz hozir. Ya, u 11, ya, adashib ketdim ha. 10 million 600 mingga qilib beramiz. Ha? Bor baraka. Obunachilar, 10 million 600 ming so'mga. Aloqa ochkasizlar, layk tirsillatib bosib tashlanglar. Mana, Oxirisiga. keyingisiga. Siluvdi. Rossiyskiy. Qirg'izistondan o'tgan deyishyapti. O, qaranglar, oy, joning sog' bo'g'irlar. Qirg'iz parodasi. Qirg'iz Rossiyadan tushgan enasi. Enasi tushgan. Qirg'izistonda bu tug'ilgan. Hozir sizga Qirg'izistondan yetib keldi. Qirg'izistondan olib keldik. Bo'ldi. Yosh oyliklari? Yosh oyliklar 6 oylik. 6 oylik. Yeb ichishiga Yeb ichishiga o'sha aytganimizdek bir hafta garantiyasi bor. Bo'ldi. Yosh oyliklarini ham aytib ketingchi. 6 oydan o'tib qolgan. Oxirisiga. Oxirisi 12 million 500 ming so'm. Oxirisini qimmat aytdingiz. Dagarga dagar 12 million savdosi bor. 2 so'm yana tashlab berasiz. Voy! Voy, sizni obunachilar 11 million 800 ming so'mga 2 so'm tashlab qo'yasiz. Bor baraka. 11 million 800 ming so'mga obunachilar laykni bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa bugunga G'iyosbekka tugadi. Tugar, xudo xolasa. Xudo xolasa obunachilar, hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin deya biz videolarimizni tugatdik. Xato kamchiliklari bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz. Mana bunday ko'rinishdagi laykni bosib qo'yish esdan chiqmasin.